Assalomu alaykum, hurmatli UFC MMA sporti muxlislari, sizning qarshingizda MMA hayot kanali. Videoni boshlashdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish va like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Dana White ile Toparia hala eliti jangchilarga qarshi to'qnash kelmagan haqida gapirdi. Unda statistika yaxshi bo'lishi mumkin, lekin Ilyada hali katta janglar statistikasi yo'q. Bu uning faoliyatidagi dastlabki katta nom va eliti jang. Uning isbotlaydigan narsalari ko'p. U yuqorilashda va hali yutqazmagan. Sen Volkanovskidagi yigitlarga qarshi jang qilishing uchun mana shunday bo'lishing kerak. Ko'ramiz, yakshanba Toparia uchun qanday bo'lar ekan, dedi Dana White. Endi esa Aleksandr Volkanovski haliyam yengil vazn chempionligi uchun jang o'tkazish istagida. Men faol bo'lishni istayman. Yarim yengil vazn toifasida o'tkazmoqchiman, ammo hali yengil vazn toifasidagi ishlarim tugamadi. Haliyam 2 karra chempion bo'lmoqchiman. Qaryaning hali ko'rsatkich kerak bo'lgan ishlari ko'p. Men UFC 300'de tayyor bo'laman, dedi Volkanovski. Ispaniyalik UFC jangchisi Ilya Toparia yarim yengil vazn toifasidagi chempioni bo'lajak raqib Aleksandr Volkanovskiga murojaat qildi. Avvalroq Volkanovski UFC 300 turnirida jang qilishga tayyor ekanligini aytgandi. Sen UFC 300 turnirida jang qila olmaysan, shifoxonada bo'lasan. Menga ishon, men seni yo'q qilaman, dedi Toparia. Asosiy xabarga yetib keldik. 15-fevraldan 16-fevralgacha o'tarkacha UFC 298 musobaqasining boshlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Tadbirning asosiy jangi yengil vazn toifasida UFC chempioni Avstraliyalik Aleksandr Volkanovski va yengil vazn toifasidagi yarim yengil gruziyalik jangchi Ilya Toparia. Volkanovski savollardan biriga javob berayotganda Toparia o'z stoli yoniga kelib, chempionlik kamarini olib yuqoriga ko'tardi. Tadbir xodimlari to'qnashuv bo'lmasligi uchun jangchilarni o'rab olishdi. Do'stlar, videoni ko'rgan bo'lsangiz, xuddi Conor Regr va Jose Aldo'da tarix takrorlanmoqda. Nima deb o'ylaysiz do'stlar, rostdan ham tarix takrorlanishi mumkinmi? Ya'ni Ilya Toparia Conor McGregor, Aleksandr Volkanovski esa Jose Aldo. Eslatib o'tamiz, 17-fevraldan 18-fevralgacha o'tarkachasi Amerika shtatida Honda Center Arena UFC 298 turniri bo'lib o'tadi. Sport musobaqasi Moskva vaqti bilan soat 2:00 da boshlanadi. O'zbekiston vaqti bilan esa 4:00 da boshlanadi do'stlar.